Assalomu alaykum barcha barchalarga. YouTube'dagi Mr. Suhrob kanaliga xush kelibsiz do'stlar. Videoni nomidan va rasmidan ko'rib turganingizdek do'stlar, bugungi videomiz orqali o'yinlarni pulni vizlom qilishni o'rganamiz. Ya'ni cheksiz xohlagancha qilishni o'rganamiz do'stlar. Sizlarni ko'p kuttirmasdan do'stlar, qani videoga ketdik. Mana bizning kanalimiz aziz do'stlar, mana Mr. Suhrob kanali. Agar kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa, albatta obuna bo'lib, yonidagi qo'ng'iroqchani yoq bo'lsin. Sababi yangi videoroliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun. Agar videomiz sizga yoqayotgan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, biz ketdik. Mana buning uchun bizga mana Lucky Patcher programmasi kerak bo'ladi do'stlar. Bu programmani men Telegram kanalimizga, ya'ni Hakerlar zonasi kanalimizga tashlayman, videoni tagida tashlab qo'yaman do'stlar. Va biz mana shu o'yinni buzamiz do'stlar. Bu o'yinga kirib ko'rsataman. Buzilmaganligini ko'rsatib o'taman do'stlar. Mana do'stlar, buzilmagan bu o'yin. Hozir mana do'stlar. Mana pulga qaraylar do'stlar. Bu buzilmagan o'yin do'stlar. Puli 1 tiyin puli yo'q do'stlar. Hozir internet shart emas bizaga. Endi Lucky Patcher dasturiga kiramiz do'stlar. Mana Lucky Patcher dasturiga ham kirib oldik. Mana bu yerda o'sha o'yinni topib olamiz. Lucky Poliga Kerkich shu o'yinning nomi va ustidan bitta bosamiz do'stlar. Do'stlar, sizlarga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Mabodo ko'rinmayotgan bo'lsa, sizlarga batafsil tushuntirib o'tib ketaman. Gapirib tushuntirib o'tib ketaman. Lucky Patcher kirdik, kirganimizdan so'ng o'sha o'yinni ustidan bosamiz. O'sha o'yiningizni tavolasidan bosasiz. Sababi ko'rinmayotgan sababi bu juda kuchli programma. Ko'p narsalarni vizlom qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bizrot vizlom qilsangiz bo'ladi. Root bilan qilsangiz ham bo'ladi. Shuning uchun ko'rinmasligi mumkin do'stlar. Bu ko'rinmayotganlar uchun. Va buni va bu yerda mana patcher menyusini och degan joyini bosamiz do'stlar. Uchinchisini bosamiz. Va mana bosdik. Va create apk failni bosamiz. Create modify apk failni bosamiz va bu yerda mana uchinchisini bosamiz. Apk rebuild for app in app and level emulation. Shuni bosamiz uchinchisini. Va bu yerga hech narsa deymiz va rebuild the appni bosamiz, appni bosamiz va bu yerda kutamiz do'stlar. Hech qayerga deymay kutishimiz kerak do'stlar. Please wait. Kutamiz. Do'stlar, men videoni pauza qilib turaman. Pauza qilib turaman do'stlar, videoni cho'zilib ketishi mumkin. Mana qila bo'ldi do'stlar, mana vaqtga qarashingiz mumkin. Qancha vaqt ketganini shundan bilib olasizlar do'stlar. Mana patch natijalari deb chiqadi va goto failni bosamiz do'stlar. Bosdik, mana bu yerda mana hozir. Mana bu yerda mana poliki karchis shuni ustidan bosamiz. Va uninstall and installni bosamiz, ya'ni ustuna o'chirib boshida ustunavka qilamiz deyapti. Buni bosamiz va okni bosamiz. Ushbu ilova o'chirilsinmi deyapti. O'chiramiz va yana o'rnatishni bosamiz do'stlar. Mana o'rnatyapti do'stlar. Va ruxsatni bosamiz.
Buni o'rnatish ham juda ham cho'zilib, mana o'rnatib bo'ldi dostlar, mana ochishni bosamiz. Bu zom qilingan deb. Albatta bu zom qilinadi. Hazirlashtim dostlar. 100% bir yoki 2% zom qilsangiz bo'ladi dostlar. Hozir ko'rasizlar. Playni bosamiz va mana bu yerda pulimiz 0 do'stlar. Qaranglar, yaxshilab qaranglar. Mana pul sotib olishni bosamiz va bu yerda mana 100 mingni sotib olamiz do'stlar. Mana. Bu yerda mana dana bosamiz. Lucky Patcher chiqdi. Mana Insta Purchase, Purchase Shake deyapti. Va hani bosamiz. Mana do'stlar, bizda 100 ming pul bor do'stlar. Va yana sotib olamiz. Bizdan ketgan pul. Yana sotib olamiz. Bo'ldi yetar do'stlar. Endi chotki bitta mashinchi tanlaymiz. Bir qo'l o'ynaymiz endi. Mana mashina qale. Mana shu mashinani sotib olamiz do'stlar. Buni rang tanlaymiz. Do'stlar, rang kerak emas bizga. Qaysi narxda ochiq ismi chiqib ketdi. Biz ham balon sotib olamiz. Bu balon yoqmadi. Buni do'stlar, mana shuni sotib olamiz va qaysi butun chiqqanda qanaqa rang chiqadi. Mana buni sotib olamiz. Okeyni basalım. Bizde 272.000 pulumuz var dostlar. Neseden hemen çekmeyemiz. Bunu yok bu oldu işaretimiz. Playini basalımız ve oyunu oynayalım dostlar. Nasıl bu sefer? Ve go'nu basalımız. Bana oyunu basalım. Bana kurdu geldiğinizde dutullarini qaraysiz. Ajoyib o'yin. Sizlarga maslahat beraman, zo'r o'yin. Va do'stlar, videoni shu yerda to'xtataman do'stlar. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bo'lsin. Kim kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsa, albatta obuna bo'lib, yonida qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysin. Sababi yangi videoroliklarimiz chiqsa o'tkazib yubormaslik uchun do'stlar. Xayr, salomat bo'linglar. Aytgancha fikringizni kommentariyada kutaman. Xayr.